uylarning fasadi bo'lmasa ham endi bu muammo emas. Yangi obyektimizni 3 sotixli hovli kirurishdan boshlab video obzorini qilib beraman. Kirib kelishimizni ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa chiroyli yo'li qoldirilgan. Yo'ligimizga bemalol 4 ta 5 ta mashina sig'adi. Darvozamizdan kirib kelishimizni bu hovlimizni Toshkent tumani Keles hokimiyati shunda ro'parasida joylashgan. Binoimizning kvadraturasi bo'lsa 140 kvadrat. Ko'rayotganingizdek bino P obrazli bo'lib tushgan. Kirib kelishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda bo'lsa, bu yerda yozgi oshxonamizni qoldirilgan. Keyin bu yerda tashqari tarafimiz uchun sanuzel va sanuzelimizni ichida o'zini kotelniys qilingan. Bu yerda ham bemalol yozgi oshxona qilinsa, shu yerda yozda o'tiradigan joy yoki navesi tegan ham bemalol tapchan qo'ysanglar bo'ladi. Chunki ikkita mashina qo'yilsa, hovlimizni ichiga tashqari tarafiga yana bitta mashina qo'ysa bo'ladigan sharoitlari bor. Endi hozir men sizlarga xonalarni bir-bir tanishtirib o'taman. Qani bismillahirrohmanirrohim. Shunda kirishimiz bilan o'ng qo'limizdagi xonadan boshlaymiz. Bu xonamizni oshxona. Kuxunni garnitur standartni 1 metr bo'ladi. Mashrutga qo'yilsa, bemalol yonida ovqatlanib o'tirsangiz bo'ladi. Bu yerda televizorimiz uchun antenna hamma sharoitlarimiz qoldirilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu birinchi yotoqxonamiz. Bu yotoqxonamizni o'zini ichida sanuzel va dush vayasi bilan joylashgan. İkinci xonamizni bolalar uchun mo'ljallangan. Bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu. Keyin o'rtada zal. Agar xohlasangiz, bu xonamizni xol qilib foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni yoki pavsidnevniy oilaviy o'tiradigan joy yoki malli zal. Toplu polimizdan regulatorları ve albatta tanlangan rangi, işletilgen rangi bakalım ki çoğu unutmayla birden 10 geçe o zilani fikirlerini yazıp kaldırıyla. Kegen şunda yani kolumuzdan, konularımızdan ketmek etliği bu ikinci kırılışımızı, bir yandan kırıp gelişimizi bilen şunda doğrumuzu da yine bitti bolalar uçun moncellengen yotoqxonamizı. Bu üçüncü spallamızı. Birinci kavatımızı uçun opşi botta sanuzel vannası bilan. Bir oda kır maşini uçun joylara kaldırılgan. Bir oda unitazlarımızı joylaşgan. Keyingi xonamızı bosa otonalar uçun mo'ljallangan yotoqxona. Katta yotoqxona. Bu yotoqxonamızı o'zini ichida sanuzel dush vayasi bilan qilingan. To'rtinchi spallamizni o'rtada bitta xol, bitta oshxona va bu 5-chi xona agar xohlasangiz, o'rtadagi xolimizni agar zal qilib foydalansangiz, bu xonamizni bemalol katta spanli qorsangiz bo'ladi, lekin bu proyekt bo'yicha, ya'ni plan bo'yicha bu xonamizni o'zi katta zal. Ko'rayotganingizdek, mana shunaqa neoklassik lustralarimiz ilingan. Ve albatta mana mana bu qilingan mehnatni ham mana ko'rib baholab o'tishni unutmanglar. Juda chiroyli chiqqan, hammamizga nasib qilsin. Keyin shunda uyimizni tegida, mana shu zalimizni tegida o'zini bitta dona katta podvali bor. 3 sotixli hovli Keles tumani hokimiyati shunda ro'parasida joylashgan. Bu hovlimiz binoimiz 140 kvadrat sotilyapti. Biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bizani nomimizdan murojaat qilasiz.